Bugun sizlar bilan 5 xonali penthouse kvartirani ko'rib chiqamiz. Lokatsiyani qaraydi. Bu yerda Akay City shunday ko'rinib turibdi. Turgan joyimiz terrasasi 100 kvadrat. Yozgi oshxona, bunaqa navesni ostida chiroyli qilib такой необычный lyustralar qilingan ekan. Bu yerda lokatsiyani tushuntiraman. Shunda televizor ko'rinib turibdi и svetoforda Bodomzor masjidimizda joylashgan. Kvartiramizni birma-bir ko'ramiz. Qani ketdik. Bismillah. Shunda kirganimizda biz hozir 8-etajdamiz. Pastda 7-qavatda ham bor hali. Bismillah. Bu birinchi spalnyamiz. Marhamat, televizor, mebel, texnika hamma narsasi tayyor. Mebellarning hammasi krashinli. Tak, endi keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonamizda detskiy spalnyamiz bo'lyapti. Mebellarni qaraylik, juda ham zo'r rangli tanlangan. Bu yerda panoramli oyna va balkonlari ham bor. Endi keyingi xonaga o'tamiz. Bu yerda prachkamiz akkuratni qilingan hamma. Shuni yonida tepa qavat uchun alohida san uzuli. Endi sizlar bu yerda ham bitta baho beringlar, lyustralari, zinalarni qaranglar. Hammasi proyekt bo'yicha remont qilingan. Tak, podyezddan kiradigan alohida eshigimiz ham bor. Bu yerda mana 3-xonamiz. Bu ham bitta katta xona. Xohlasanglar, ofis qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerda bo'sh qoldirishgan aytinglar. Chiroyli kartinkalar. Endi 7-qavatga tushamiz. Qani ketdi? Endi 7-qavatga tushdik. Aslan kiradigan eshigimiz chap qo'limizda kichkina golovka qoldirilgan. Tak, endi gostovoy hojatxonamiz. Juda akkuratni chiqqan ranglari. Oshxonamiz, ayollarga yoqadigan albatta. Kvarts toshli qilingan stol ishlarimiz hammasi akkuratni. Texnikalarimiz hammasi bo'sh, juda ham zo'r chiqqan dizayn bo'yicha remont bo'lgan. Endi ham razрешение oynani ko'ryapsizlar, ishini ya'ni. Shunda ochsanglar zalga o'tamiz. Ovqatlangan zonasi juda ham chiroyli, akkuratni qilingan. Aytgancha oshxonada ham balkonlari bor. Bu yerda divanli zonamiz joylashgan. Televizor zonamiz juda ham akkuratni qilingan, qaranglar. Endi bo'lsa kattalar yotoqxonasiga o'tamiz. Shunda kirganimizda chap qo'limizda shkaf bo'ladi. Bunaqa chiroyli oyoq kiyim qo'yadigan mexanizmli narsalari. Bu yerda sanuzulimiz. Chap qo'li biralari ham qilib qo'yilgan, akkuratni qilib, dushovoy qilingan. Bu yerda spalnyamiz joylashgan. Spalnyamizdan panoramli oyna, tak, G obrazli katta balkoni bor. Bu yerdan krashinli mebellar. Tak, uyimiz Bodomzorda joylashgan, 7-8-etaj, 250 kvadrat metr. Narxi juda ham zo'r, $385 ming. Tez aloqaga chiqinglar. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.